Bu videoni yozishga ancha vaqt ikkilanib yurdim. Lekin oxiri qaror qildim, chunki Guardium mening hayotimni chin dildan o'zgartirdi. Hammasi tasodifan boshlangan. Internetda sog'liq haqida maqolalar o'qib yurgan paytimda parazitlar haqidagi ma'lumotlarga ko'zim tushdi. O'shanda ilk bor jiddiy o'ylab qoldim. Doimiy charchoq, qorin dam bo'lishi, teridagi toshmalar, sababsiz asabiylashish. Oldin bularning hammasini stress yoki ish bilan bog'lardim. Lekin ichimda nimadir joyida emasligini sezardim. Avval shifokorlarga bordim, tahlillar topshirdim, turli dorilar ichdim. Lekin yo natija bo'lmadi, yo biroz yengillik bo'lib, keyin yana hammasi boshidan boshlanardi. Eng yomoni, dorilardan keyin oshqozonim yanada og'irlashardi. Shu payt Guardium haqida haqiqiy odamlarning sharhlariga duch keldim. Reklamaga o'xshamasdi, shuning uchun sinab ko'rishga qaror qildim. Rostini aytsam, birinchi haftalardayoq o'zgarishni sezdim. Qorindagi og'irlik yo'qoldi, ichaklarim ancha yaxshiroq ishlay boshladi. Uyqum chuqurlashdi, ertalab yengil uyg'onadigan bo'ldim. Bir oy o'tgach esa terimdagi muammolar kamaydi, sochlarim ham sog'lomroq ko'rina boshladi. Eng muhimi, doimiy charchoq yo'qoldi, hayotga va ishga bo'lgan ishtiyoqim qaytdi. Guardium menga og'ir ta'sir qilmadi, aksincha hammasi juda yumshoq va tabiiy o'tdi. Hech qanday nojo'ya ta'sir sezmadim. Shu sababli hozir uni yaqinlarimga ham ochiq tavsiya qilyapman. Ba'zan muammo juda chuqur bo'ladi, biz esa uni ko'rmaslikka olib yuraveramiz. Agar siz ham o'zingizda shunga o'xshash holatlarni sezayotgan bo'lsangiz, kechiktirmang. Men o'z tajribamdan kelib chiqib ayta olaman, bu qarorimdan afsuslanmadim. Oxirgi qaror albatta sizniki. Agar sinab ko'rishga qaror qilsangiz, maxsus chegirmali havola kanal tavsifida va birinchi mahkamlangan izohda joylashtirilgan.